Bo'ldi, svet kelgan bo'lsa, boshladik mana. Remontni. Remontni. Remenlarni yeyapti ekan. Remen. Kilogrammni me'yordan oshiq solmash kerakda. Remenlar yeyilishni boshlagan, to'kilib, qop-qora bo'lyapti. Tozalayapman shuni. Mishelkasini hozir bu yog'ini ham ko'ramiz. Дальше aybi chiqsa bizga газовый balon kerak. Gaz baloncha. Так yaxshi, apparat zo'r. Apparat yaxshi ekan.